Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Allah subhanahu ve teala'ga bir adet hamdü senalarımız, Peygamberimiz Muhammed Mustafa'ga salavat ve selamlarımız olsun. Muhterem Tili tomoshabinlar, ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni efirda. Bugungi ko'rsatuvimizda bemorlarni ziyorat qilishning savobi haqida suhbatlashamiz. Albatta, bu Ramazon sharif oyi biz uchun katta bir imkoniyat davri. Qilingan har bir yaxshi amallarga Alloh taolo ulkan ajr va savoblarni ato etadigan oy. Boshqa oylarda odatiy bir ishlarimiz bor, yaxshi ishlarimiz bor, solih amallarimiz bor. Agar Ramazon oyida bularni davom ettiradigan bo'lsak, Ramazonning sharofatidan Alloh taolo o'sha amallarga bir necha barobar ko'proq savob berishligi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hadislarida bayon qilingan. Bemorlarni ziyorat qilish ham dinimizda ulug' amallardan biri hisoblanadi. Bemorni ziyorat qilmoqlik bu mo'min musulmonchilik haqqi huquqlaridan hisoblanadi. Sog'lom odamlar yaqinlarini, tanishlarini, do'stlarini agar bemor bo'lganini eshitsalar, borib ziyorat qilmoqlari ularning zimmalaridagi vojib bo'lgan amallardan hisoblanadi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hadis muboraklarida marhamat qiladilarki, haqqul muslimi alal muslimi sittun. Musulmonning musulmonda 6 ta haqqi bor deganlar. Mana shu 6 ta haqqidan bittasi bemor bo'lsa borib uni ziyorat qilmoqlikdir deganlar. Demak, payg'ambar alayhisolatu vasallamning hadislaridan ma'lum bo'lyaptiki, mo'minni mo'mindagi haqlaridan bittasi bemor bo'lganda uni ziyorat qilishlik. Albatta, bu ziyorat qilishlik haq o'laroq, zimmadagi vojib o'laroq uni ado etishlikni talab etsa, albatta bu ziyoratga ham ajr bor, savob bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam yana bir hadislarda aytadilar: "At'imul ja'i' va'udul marid va kufful ani." Imom Buxoriy rahmatullohi alayh o'z sahihlarida rivoyat qiladilarki, "Ochlarga taom beringlar, bemor kishilarni borib ziyorat qilinglar, qiynalgan odamlarga yordam beringlar" deganlar. Ana bu ham musulmonlarning zimmalaridagi majburiyatlardan biri. Yon atrofimizda qo'ni-qo'shni tanish bilishlarda agar qiynalganlar bo'lsa, ro'zg'orida qiynalganlar bo'lsa, kambag'allar bo'lsa, muhtojlar bo'lsa, ana ularga taom berishlik, ularni ro'zg'origa ko'mak berishlik bu musulmonning zimmasidagi majburiyat ekan. Bemor bo'lsa, u qo'ni-qo'shni bo'ladimi, yori birodar bo'ladimi, qavmi qarindosh bo'ladimi, uni borib ziyorat qilib ko'rib kelmoqlik ham musulmonlik majburiyatidan ekan. Agar boshiga bir ish tushgan bo'lsa, bir mushkuloti bo'lsa, imkon bo'lsa o'sha mushkulotini aritish, qiyinchilik mashaqqatini ko'tarishlik ham bu musulmonchilik burchlaridan ekanligini Payg'ambar alayhisolatu vasallam marhamat qilyaptilar. Aytganimizdek, bu majburiyat o'laroq bajarilishi kerak bo'lgan musulmonning zimmasidagi shunday bir ishlar ekan, lekin albatta bularga ham ajr bor, savob bor. Payg'ambar alayhisolatu vasallam imomi Muslim rivoyat qilgan hadisda aytadilarki, "Innal muslima idza aada akhahu al-muslim lam yazal fil khurfati al-jannati hatta yarji'a." Ya'ni musulmon kishi o'zining musulmon birodarini borib ziyorat qilar ekan, ya'ni uni bemor ekanligini
eshitib bilib o'sha bemor musulmon birodarni borib ziyorat qilar ekan, u to o'sha borib ziyorat qilib qaytib kelguncha jannat bog'larini ichida sayr qilib yurgan bo'ladi dedilar. Ya'ni shu bosgan qadamlari qancha masofa bosib o'tdi. U bemor birodarini oldiga u xonadonidami, kasalxonadami borib o'shani ziyorat qilib kelguncha bosgan qadamlari jannat bog'i qatorida unga savob bo'lar ekan. Xuddi bu jannatda sayr qildi. Jannatning ichiga kirib bog'ida sayr sayohat qilganlik ajrini olar ekan. Buni bir tasavvur qilib ko'ring. Biz mana shunday Ramazon oylarida roza tutishimizdan maqsadimiz avvalo Alloh taologa itoat. Qolaversa buning ajri bo'lgan, mukofoti bo'lgan ertaga Rayyon eshigidan jannatga daxil bo'lishlikni niyat qilyapmiz. Ana shunday bu dunyoni o'zida ham biz jannatga kirib, jannatda sayr va sayohat qilganlik imkoniyati aynan bemorlarni borib ziyorat qilishda bo'lishligini ushbu hadisdan o'qib bilyapmiz. Ya'ni bu amal kichkina emas ekan. Bunga bee'tibor bo'ladigan ish emas ekan. Haqiqiy jannat umidida bo'lgan mu'min musulmon kishi bunga juda ham bir e'tibor, ehtimom qaratishi mustahiq bo'lgan, shunga loyiq bo'lgan ulug' ajrlik amal ekan. Hattoki ilgarigi ulug'larimiz, o'tgan azizlarimiz mana shunday bemorlarni axtarib yurishar ekan. Qayerda bir bemor odam bo'lsa-ki, borib shuni bir ziyorat qilsam. O'sha ziyorat qilishdan maqsad mana shunday Alloh taoloni bir jannatiga daxil bo'ladigan, mana shunday ulug' ajriga ega bo'ladigan bir ishni qilish niyatida mana shunaqa bemorlarni borib ziyorat qilishlikni odat qilishar ekan. Imom Termiziy rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan yana bir hadisda Payg'ambar alayhisolatu vasallam aytadilar: "Agar kimiki bir bemorni borib ziyorat qiladigan bo'lsa, ana unga Alloh taolo osmondan nido qiladi. Ey bandam, seni har bir bosgan qadaming jannat bo'ldi va sen o'zingga jannatdan munosib bir makonni tayin qilib olding" degan bir nido bo'ladi dedilar. Qarang, chin ixlos bilan, muhabbat bilan mana shu amalda bir savob bor deb musulmonlik haqqi o'laroq, majburiyati o'laroq bir birodarini ziyoratiga bordi. Bemor ekan, uni borib ko'nglini ko'tarib kelish uchun, holidan xabar olish uchun bordi. Ana shu borishligi bilan u o'ziga jannatdan bir manzil qurib olar ekan. O'zining jannatdagi manzilini tayin qilib qo'yar ekan. Uning bosgan har bir qadami o'sha jannat bog'laridan bo'lishligi mana bu hadisda ma'lum bo'lyapti. Demak, shunchalik darajada bu amal ulug' ekanki, agar biz Ramazon oylarida mana shu amallarni bajaradigan bo'lsak, bemorlarni ziyorat qiladigan bo'lsak, holidan xabar oladigan bo'lsak, mana bunchalik Ramazonning sharofati bilan yanada ulkan ajru savoblarga muyassar bo'lar ekanmiz. Albatta, bemorni borib ziyorat qilishlik deganda uni borib ko'rib kelish, holidan xabar olish, uni borib ko'nglini ko'tarib kelish. Alloh sizga shifo bersin, ancha yaxshi bo'lib qopsiz, tezda sog'ayib keting degan bir ko'taringki ruh beradigan yaxshi bir gaplarni gapirib kelish. Imkon bo'lsa, uni biror bir dori darmonga muhtojligi bo'lsa, o'sha dori darmoniga yordam berishlik. Mana shu jihatlar ham bor. Agar biz hozir bunday mahalla ko'y atroflarimizni o'rganadigan bo'lsak, bor shunaqa bemorlar. Mana kasalxonalarda qancha bemorlar yotibdi. Dori darmonga muhtoj yoki yana qandaydir bir parvarishga muhtoj. Mana bularni borib mushkilini oson qilsak, qo'limizdan kelsa o'shalarga bir sadaqa qilsak, ihson qilsak, dori darmoniga yordam bersak, mana bu ham bir bemorni borib ziyorat qilganlik bilan barobar.
Mana buncha mukofot, ajru savoblarni topishlikka sabab bo'ladigan ulug' ishlardan hisoblanadi. Hadis-i Kudusi'de Allah Subhanahu ve Teala şunday merhamet kıladı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem itediler. Allah Teala bir bendege itedi. Ey bendem dedi. Men aç kaldım ama sen menge taam vermedin dedi. Şunda bende itedi ki ey Rabbim sen kandı kılıp aç kalışın mümkün. Ahir sen ki o zahamma halayıkka bütün mahlukatlarga, bütün mevcudatlarga taam beruvchi, rızk beruvchi o'zing bo'lsan. Sen bütün alemlerinin Rabbisi bo'lsan, qanday qilib sen aç qolasan? Ve men qanday qilib senga taam berişim mümkün. Şunda Allah Teala aytadi ki, falan benden falan joyda aç qolgan edi. Sen şuna xabarini bilarding, lekin borib shunga taam bermading. Agar sen o'sha yerga borib shu bandamga taom berganingda edi, o'sha yerda meni topgan bo'larding dedi. Yana aytadi: "Ey bandam, men chanqoq bo'ldim, suvsab qoldim, ammo sen menga bir qultum suv ham bermading" dedi. Shunda banda aytadi: "Ya Rabbi, qanday qilib sen chanqab qolishing mumkin, suvsab qolishing mumkin? Axir sen butun xaloyiqqa bütün mavjudotga su beradigan zotsan, sen bütün olamlarning Rabbisan-ku. Men qanday qilib senga su beray?" Shunda Alloh taolo aytadi: "Falon bandam suvsiz qoldi. Suvga tashlab bo'ldi. İçimlik suvi topa olmadi. Agar sen o'sha bandamga borib su berganingda edi, su bilan uni qondirganingda edi, albatta o'sha savobini meni huzurimda topgan bo'larding" dedi. Yana aytadi: "Ey bandam, men bemor bo'ldim. Meni xolimdan kelib xabar olmading" dedi. Shunda banda aytadi: "Ya Rabbi, sen qanday qilib bemor bo'lasan? Sen axir butun olamlarning Rabbisi bo'lsa, bemorlarga shifo beruvchi zot bo'lsang, qanday qilib sen bemor bo'lasan-ku, qanday qilib men seni ziyorat qilaman?" Shunda javob bo'ladiki: "Ey bandam, falon bandam bemor bo'ldi. Sen borib shuni ziyorat qilmading. Holidan xabar olmading. Agar sen borib o'shani ziyorat qilganingda, o'shani ajrini meni huzurimda topgan bo'larding" dedi. Mana bu bizga bir tanbih, bizga bir ogohlantirish. Rabbil alamin, Rabbimiz bizga mana shunday xitob qilar ekan. Agarki biz bila turib, xabarimiz bo'la turib bemorni holidan xabar olmasak, bir kambag'al, qorni och, miskin, faqirni holidan xabar olib unga taom bermasak, unga suv ulashmasak, demak bu bizga malomat bo'ladigan ishlar hisoblanar ekan. Bunga biz beparvo bo'lishligimiz mumkin bo'lmagan ishlardan hisoblanar ekan. Shuning uchun mana Ramazon oyi, xayru sahovat oyi, odamlar bir-biriga yaxshilik ulashadigan, bir-biriga muruvvat qiladigan oyda turibmiz. Avvalo o'zimizdan boshlaylik. Yaqinlarimizdan boshlaylik. Qarindoshlarimizdan, tug'ishganlarimizdan boshlaylik. Ana undan keyin qo'ni-qo'shni, undan keyin boshqa birodar, yor do'stlar. Umuman mana shu yurtda yashayapmizmi? Demak shu yurtdagi demak kishilar biz uchun begona emas. Agar qaysi biridir yordamga muhtoj bo'lsa, uni borib o'sha muhtojligini qondirsak, ehtiyojini chiqarsak, bemor bo'lsa, u bemorga ko'mak bersak, ziyorat qilsak, hech bo'lmasa borib ko'nglini ko'tarib kelsak. Mana bu Ramazon oyida qilingan ishlarni savobi ko'p, ajri ulug'. Alloh taolo bu amallarni hech qachon zoyi qilmaydi. Bizni niyatimizga yarasha savoblarni ko'paytirib beradi. Shuning uchun keling mana shu Ramazon oyida bir g'ayrat qilaylik. Sanoqli kunlar qoldi. Sanoqli kunlarda yanada ko'proq savob topib qolish imkoniyatini qidiraylik. Imkoniyat bor. Mana bunday ishlarni mana payg'ambar alayhisolatu vasallam mu'min musulmonlarning haqqi o'laroq u janoza bo'lishi mumkin. U biror bir yordamga muhtoj bo'lishi mumkin. U yana bir boshqa qaysidir
mo'min musulmonni demak mo'min musulmondagi haqqi bo'lishi mumkin. Mana shularni qatorida demak borib bemorlarni ziyorat qilish bo'lishi mumkin. Shu ishlarni biz amalga oshiradigan bo'lsak, albatta mana shu oyda ulkan ajru savoblarni hosil qilib olgan bo'lamiz. Va shu bilan bir qatorda biz mo'min musulmonlar o'rtamizdagi mehr, oqibat rishtalarini yana ham mustahkamlanishligiga bir zamin tayyorlagan bo'lar ekanmiz. Alloh taolo barchamizga o'zi tavfiq bersin. Bu oyda ham, bundan keyingi oylarda ham faqat yaxshilik amallarini qilib yurishlikka Alloh taolo o'zi muvaffaq qilsin. Xato kamchiliklarimizni o'zi afv mag'firat aylasin. Muhtaram azizlar, shuning bilan bugungi suhbatimiz nihoyasiga yetdi. Keyingi ko'rsatuvlarda yana didorlashguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Salomat bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.